Navruz bu nafosat, yangilanish va ezgulik ayyomi. O'zida qadimiy an'analar, milliy urf-odatlar hamda yangilanish falsafasini mujassam etgan ushbu bayram xalqimiz hayotida muhim ahamiyatga ega. Asrlar davomida u nafaqat bahorning kirib kelishini, balki hayotning qayta uyg'onishini, odamlar qalbidagi umid va ishonchining kuchayishini ifoda etib kelmoqda. Bu kun nafaqat tabiat, balki inson ruhiyati ham uyg'onadi. O'zini yangi maqsadlar sari safarbar etadi. Ushbu qutlug' kun munosabati bilan O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetida ham bayram tadbirlari tashkil etildi. Uyg'onguvchi bog'larni kezdim. Topay dedim qirdan izingni. Uchratmadim, ammo o'zingni, sen bahorni sog'inmadingmi? Mana bugun universitetimizda yosharish, yangilanish bayrami, Navruz sayli bayrami bo'lib o'tdi. Iqtidorli talaba yoshlar bilan birgalikda mana shu qo'ldan kelgancha milliy urf-odatlarimizga yo'g'rilgan sahna ko'rinishlari bilan ishtirok etib, barchani dilini, kayfiyatini ko'tardik degan umiddaman. Bayramlarimiz ko'payaversin, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Navruz bayrami barchaga muborak bo'lsin. Tadbirda universitet rahbariyati, professor, o'qituvchilar va talabalar ishtirok etishdi. Bayram munosabati bilan so'z olganlar Navruzning qadriyatlar, mehr-oqibat va tinchlik bayrami ekanligini ta'kidlab, yoshlarni ona vatanga sadoqatli, fidoyi insonlar bo'lishga da'vat etdilar. Shuningdek, bu kun odamlarni mehr-muruvvatga chorlab, eskigina qudratlarni unutishga undagani, o'zaro ahillik va birdamlikni mustahkamlashga xizmat qilgani qayd etildi. Bayramning eng qiziqarli qismi esa talabalar tomonidan taqdim etilgan milliy kuy-qo'shiqlar, laparlar va raqslar bo'ldi. Milliy cholg'ular sadosi ostida ijro etilgan kuy-qo'shiqlar, yurakdan chiqqan she'rlar va jo'shqin raqslar barchada unutilmas taassurot qoldirdi.